preмmium жилой комплекс golden house ново no moskовскийda bir yuz ellik bir kvadratli uch xonali kvartiramiz uchinchi qavatda joylashgan kirarishdan boshlab video obzor har doimgidek eshigimiz kirib keldik damoоcha o'rnatilgan katta прихожка oynali burchi buyoq tarafimizda bo'lsa mebellarimiz qilingan xonadonimizga ge, kirib keldik mana shu chap qo'limizdagi xonadan boshlaymiz bu Bizda bitta oshxonamiz bor ko'rayotganilardek hamma mebellari qilingan oppo классический stilda o'tirib ovqatlanadigan joyimiz bu yerda ko'rayotganilardek televizor konditsionerrizgacha qo'yilgan va bu жилой kompleksda hech qachon eshitmagansizlarki o'zini terrasasi borligini bu yerda bu kvartiramizni o'zini terrasasi bor mana shu oynadan boshlab o'ng tarafimiza oxiri devorgacha boshqacha bo'lsa kerak 3 qavatda domimizdan yana mana shu burchak tarafi bor-ku. buyog'i iрриgatsionныyga kirib ketaverish bu ko'chamizda o'ngga qaraganimizda mana shu burchak tarafida uchinchi qavati u pastimizda kafelar terrasa qilib qo'ysanglar yozda o'tiradigan joy вообще zo'r bo'ladi hamma mebel texnikalarimiz qo'yilgan xonadonimizga kirib keldik shundoq to'g'rimizda bo'lsa zal katta двойной ikkita zonaga bo'lingan buyoq tarafimizda stol stul buyoq tarafimizda bo'lsa диванный burchak qilingan divanniy burchak bu yerda televizor ko'rib o'tiradigan joyimiz yana bitta aytib o'tmoqchiman mana shu oboylarni stili sizlarga nechinchi yilni eslatyapti albatta komentariyada o'zingizni fikringizni yozib qoldiring chetlari mana mana shunaqa oynali qilingan mana mana bunaqa qalin lepkalar tora sal ancha oldin ishlatilganda hozir ujе hamma yuqaga o'tib ketdiku qalin lepka bundan sal oldinroq stillarda ishlatilgan ko'pincha xonadonimizga shundoq kirib no, keldik o'ng qo'limizda bo'lsa sanuзел joylashgan katta санузел unitaz bide unitazlarigacha qo'yilgan ko'rayotganinglardek kir yuvish mashinasi jakuzi xullas bu yoq ham bitta katta xonadak qilingan yo'ligimiz pотолокlarimizni ko'ryapsizlar baland baland qilingan va shundoq yo'ligimizdan o'tganimizda o'ng qo'limizda bo'lsa ota onalar uchun mo'ljallangan spalnamiz yotoqxonamiz joylashgan bu yotoqxonamizni dvorni ichi tarafga qaragan balkoni bor katta balkon dvorimizni ko'rinishi juda chiroyli albatta hamma yaxshi niyat qilganlarga nasib qilsin bu spalnamiz ota onalar uchun deb bekorga aytib o'tmadik chunki bu спальняmizni o'zini ichida санузел joylashgan keyin bu xonamizni shundoq ro'parasida yana bitta yotoqxonamiz yo'laklarimizdanchi ko'ryapsizlarmi unumli foydalanilganda mana shunaqa shkaf qilingan bu yana bitta sпalni bolalar uchun mo'ljallangan terrasamizga chiqish mana shu joydan qoldirilgan mana mana shu yerdan shundoq terrasamizga chiqib ketiladi bu narsa olib tashlaniadi shundoq terrasаmizga chiqiladigan выхod qilsanglar bo'ladi terrasali kvartirani man bilaman bu jiloy kompleksda aniq eshitmagansizlar dдvoрrini ham ko'p ko'rgansizlar hozir yana qisqa men sizlarga dvorini video obzorini qilib beraman закрытый dvor, begana hech kim kirmaydi premium deb bekorga etmadik. kelinglar живой bitta ko'ringlar. mana bu daraxtlarni o'zini qaranglar magnoliyalarni katta kattalari ekib qo'yilgan o'rtada chiroyli водопад mana mana bu landshaftni dizaynga gap so'z bo'lishi mumkin emas xullas bitta kelish kerak bu joyni живой ko'rish kerak premiumligi borku shu turgan moshialarni o'zidan ham bilinib turibdida joyimiz sotilyapti joy egalarini telefon raqamlarini videoni opisаниsida yozib qoldirdik